Benjamin Alexander autizm bilan kasallangan. Gapira olmaydi. Ammo bugun laptop kompyuteri yordamida o'qiyapti. Yangi Orleandagi Tulane universiteti studenti. Muallim Judy Nordoft bolaga klaviatura bilan ishlashni o'rgatdi. Aqlli bola ekani ko'zlaridan shunday ko'rinib turar edi, deydi muallim. Unga yordam berishim kerak edi. Ben ingliz tili va adabiyotini chuqur o'rganyapti. Halochi, otasi Sam bilan kompyuterda ishlaydi. Ben kompyuter orqali gapira oladi. Benning onasi Ellen farzandi o'qiyotganidan mamnun. 10 yil oldin, hatto 5 yil oldin Ben Tulane universitetiga o'qishga kirishi xayolimga kirmagan edi, deydi ona. Xo'sh, Benjamin nima deydi? Odamlar meni eshitadi, tushunadi degan umiddaman, deya niyat qiladi u. Vashingtondan Nasiba Tohir.